Kundalik hayotimizda saroy so'zi tez-tez qo'llaniladi. Bu atama avvalo uy, boshpana, qasr, karvonsaroy yoki yopiq bozor ma'nolarida keladi. Qolaversa, 92 bobli o'zbeklar tarkibiga kirgan va respublikamiz hududlarida eng ko'p tarqalgan urug'lardan biri sifatida ham ardoqlidir. O'zbek tilining izohli lug'atida o'zbeklar tarkibiga kirgan yirik qabilalar uyushmasi deb ta'rif berilgan. Saroy urug'i qanchalik qadimiy va qanchalik qadimgi manbalarda uchray boshlaydi degan savol tug'iladigan bo'lsa, biz o'sha Urxul Yunusoy bitik toshlari bo'lsa, Xitoy yil nomalari bo'lsin, bundan 1,5-2,000 yil oldingi yoki Diyon lug'ati turk 11 asr Mahmud Qoshqariyning asarida yoki umuman bir nechta arab fors geograflari asarlarida aynan saroy degan turkiy urug' nomi ga duch kelmaymizda. Ya'ni demak, boya aytib o'tgan manbalarda saroy birorta elatning, birorta urug'ning nomi sifatida tilga olinmaydi. Lekin o'rta asrlarga kelib, ayniqsa 15-16 asrlarga kelib, saroylar anchagina faol bir turkiy urug' sifatida, o'zbek urug'lardan biri sifatida ko'rina boshlaydi. Ayniqsa mana bu Oltin O'rdaning o'sha Sirdaryo quyi oqimi, o'rta oqimlaridagi, shuningdek Orol bo'yidagi o'nlab o'zbek qabilalari tashkil topgan paytda Abulxayr ulusida saroylarning faollashganligi, ya'ni yozma manbalarda tez-tez uchray boshlaganini ko'ramiz. Saroylar ham 92 bovli o'zbeklar urug'i ro'yxatida birinchi o'ntalik urug'lar ro'yxatiga kirar ekan. Bir nechta variantlarida ham ko'rib chiqdim, qani saroylar qanaqa mavqega ega bo'lgan ekan deganda, va 16 asrdan boshlab Majmuat Tavorih, ya'ni Sayfiddin Axsikentning asarida ham 5 o'rinda qayd etilgan. Undan keyingi ro'yxatlarda 7-chi, 9-chi, 10-chi ro'yxatlarda qayd etilgan va bu menimcha qanaqadir qonuniyat bo'lish kerak. Bu 92 bobli o'zbek urug'larini ketma-ket kelishi, chunki biz aytishimiz mumkin, ko'pincha urug'lar 92 bobli o'zbek urug'lari birinchi raqami 1000 boshlangan. Shuning uchun ham biz tadqiqotchilarning fikrlariga tayangan holda aytishimiz mumkin, bu qonuniyat bu o'z-o'zidan paydo bo'lmagan. Demak, o'z davrida turli xil urug'larning mavqelari, siyosiy, ijtimoiy tutgan o'rinlari, iqtisodiy va siyosiy o'rinlariga qarab ular ro'yxatda u yoki bu o'rinlarda qayd etilgan bo'lishi ehtimol. Saroylarning o'rta asr manbalarida tilga olinishi, qadimgi manbalarda uchramasligi buni keyinchalik o'rtaga chiqqan bir elat urug' ekanligini ko'rsatmaydi. Aslida saroylarning kelib chiqishi bilan bog'liq boshqa bir qarash bor. Unga ko'ra saroy so'zi aslida sariq yoki saru deb aytilgan qadimgi turk mo'g'ul urug'ining bir urug'i bo'lib, keyinchalik bu saru so'zi saroyga aylangan degan qarashlar bor. Agar o'sha 10-chi yoki Chingizlar kela boshlagan 13-chi asr boshlaridagi yozma manbalarga murojaat qiladigan bo'lsak, o'sha sari, saru deb tilga olgan yoki turkmanlardagi sariq urug'lari bular aynan bundan 1000 yil oldin ham, demak, o'sha Markaziy Osiyo dashtlarida, aynan Mo'g'ulistonda yoki Oltoy tog'lari atrofida yashagan degan to'xtamga kelishimiz mumkin. Endi o'zbeklarning ichida 92 urug'dan biri sifatida 16 asr boshlaridan boshlaboq tilga olina boshlagan saroylar, aynan saroy ko'rinishidagi bu urug' keyinchalik o'zbek xalqining umuman keyingi etnik shakllanish jarayonlarida faolroq ishtirok etadi. 14 asrning 2 yarmida buyuk sohibqiron Amir Temur davrida Shahrisabzda Oq saroy, Samarqandda Bo'ston saroy va Ko'k saroy bunyod etilgan. Alisher Navoiy asarlari izohli lug'atida saroy so'ziga uy deb ta'rif berilgan. Qolaversa, o'rta asrlarda saroy berka, saroy botu, katta saroy, saroychiq, zanjir saroy, soli saroy kabi tarixiy joy nomlarining bo'lganligi ham bu atamaning naqadar qadimiyligini bildiradi. Saroylar haqida Jizzax viloyatida uzoq yillar ishlagan filolog olim Anvar Shukurovning qator kitoblarida ham ma'lumotlar keltirilgan va ularni tadqiqotlariga ko'ra hozirgi saroy bilan bog'liq bo'lgan joy nomlarini bu aynan bu hozirgi qurilish saroylari emas, qurilgan saroylar emas, balkim saroy urug'lar bilan bog'liq holatda ko'rsatib berganlar. Bu yerda Oq saroy,
Ko'k saroy, Yakka saroy, Oz saroy, Tak saroy kabi joy nomlarini keltirilgan va bu yerda bu aynan bu saroylar bilan bog'liq ekanligi haqida demak ishora qilganlar. Demak, aytishimiz mumkinki, O'zbekistonda ko'plab o'sha saroylar bilan saroy bilan bog'liq bo'lgan joy nomlari bor. Biz endi ayrimlari bahsli bo'lishi mumkin, bu aynan saroy urug'i bilan bog'liq ekanligi. Lekin aytishimiz mumkinki, juda ko'plab joy nomlarida aynan saroy urug'lar, masalan, Tak saroy, Oz saroy bu aynan saroy urug'i bilan bog'liq bo'lgan, demak, joy nomi sifatida, ya'ni etnik nom bu joy nomiga aylangan saroyning tarkibidagi urug'lar deb aytishimiz mumkin. Saroy urug'ining ma'nosi nima? Nima uchun saroy degan degan ma'lumot juda bahsli mavzu desak bo'ladi. Kimlardir aytadiki, uni borib Oltin O'rdada saroydan kelgani uchun saroy deb aytadi. Poytaxtda yashagani uchun o'sha saroy nomini olib qolgan. Poytaxtda yashagan urug'lar ko'chib kelgani uchun mana shu saroy nomini olib qolgan desa, birovlar saroy, ya'ni turkiy xalqlarda kimnidir hurmat qilsa, bahodir bo'lsa, oy qo'shimchasi qo'shgan. O'zi asli oy qo'shimchasi hozir ayollarga qo'yilsa ham, oldingi davrda, qadimgi davrda turkiy xalqlarda erkaklarga qo'shiladigan qo'shimcha hisoblanadi, sufiks hisoblanadi. Saroy ma'nosidan saroy keyinchalik saroy bo'lib ketgan degan fikr ham bor. Moziy sahifalariga qaraydigan bo'lsak, saroylar etnik uyushma sifatida 14-15 asrlar davomida dashti qipchoqda shakllangan bo'lib, 16 asr boshlarida hozirgi O'zbekiston hududiga kelib joylashgan. Endi saroylar o'sha Shayboniyxon qo'shinining yirik bir tarmog'ini, yirik bir qanotini tashkil qilgan bir urug' sifatida Shimoliy Afg'onistongacha yetib borishadi. Xorasonda ham ularning faoliyatini ko'ramiz. Ko'proq Balx atrofida saroylar faollashib, o'sha davlat boshqaruvida, harbiy ishlarda bir nechta lashkarboshlar yetishib chiqib, minglab, 10 minglab qo'shiniga ega bir urug' sifatida bilina boshlaydi va keyinchalik ular o'sha 18 asrlarda yana Surxondaryo orqali yoki Janubiy Tojikiston orqali shimolga ko'chib, Qashqadaryoda ayniqsa Chiroqchi Qarshi tumanlarida, G'uzor tumanida ularning o'z qishloqlariga, o'z aholi maskanlariga ega bo'la boshlaganini kuzatishimiz mumkin. Ya'ni 19-20 asr boshlaridagi rus va boshqa Buxoro amirligiga tegishli manbalarda ham palonchi saroy, palonchi saroylarning palon qishlog'i degan ma'lumotlarga duch kelamiz. Elshunos olim Ochil Bo'riyevning yozishicha, saroylarning kichik bir guruhi qozoqlarning Arg'in qabilasi tarkibiga kirgan. 19 asrning ikkinchi yarmida Buxoro amirligida 2 million atrofida bo'lgan aholining 57% o'zbeklar hisoblangan. Ular orasida saroylar ko'pchilikni tashkil qilgan. Ammo 1924-yilgi aholini ro'yxati ma'lumotlariga ko'ra, Buxoro xonligida saroylarning umumiy soni 85760 nafar bo'lgan ekan. Ular Boysun daryo, Qoratog' daryo, Sherobod daryo, Surxondaryo havzalarida, Quyi Kofirnixonda, Qarshi vohasida, Amudaryo vodiysi va Termizda istiqomat qilishgan. Urug'larning eng yiriklaridan biri saroy urug'i hisoblanadi. Ularning soni demak qo'ng'irotlar, mang'itlar kabi o'sha 20 asrning boshlarida 100 mingdan ortiq o'z sonni salmoq tashkil qilgan. Saroylar endi ko'proq bu Qashqadaryo vohasida va Samarqandning janubiy tumanlarida yashaydi. Ularning to'g'ri aslida O'zbekistonning butun viloyatlarida saroy degan qishloqlarga duch kelamiz. Masalan, G'urum saroy, Qora saroy, O'rta saroy deganda ularning qayerlardir aynan o'sha saroy birorta bino bilan, obyekt bilan bog'liq bo'lsa, qaysilarningdir nomi aynan o'sha saroy urug'i bilan aloqali bo'lib chiqadi. Masalan, o'sha Qashqadaryodagi, Samarqanddagi, Surxondaryodagi o'sha saroy nomi bilan tugaydigan qishloqlarning ko'pida saroy urug'i vakillari yashaydi. Saroy urug'i asosan Qashqadaryoning sharqiy hududlarida, Chiroqchi, Yakkabog', Sharsabz, mana shu hududlarda yashaydi. Tog' oldi hududlarida istiqomat qiladi. Hozirgacha bor bular. Hozirgacha yashaydi, lekin u hududlardagi saroy urug'i bilan, saroy urug'ining tarixi bilan boshqa hududlarniki sal farq qiladi. Masalan,
Tojikistonda, Shimoliy Afg'onistonda ham saroy urug'lari yashaydi. Faqat saroylar u yoqda xazarlar tarkibida kirib, sal boshqacharoq yashasa, bu hududda Qashqadaryo zonasining sharqiy hududlarida bu yoqda saroy urug'i haqida sal mustaqil urug'lar ko'proq tarkibi sifatida bo'linadi. Misol Toshkent shahrini agar joy nomlarini, toponimlarini ko'radigan bo'lsak, juda ko'p ma'lumotlar uchraydi. Misol uchun aytaylik, Qo'ng'irot arig'i bor. Keyin yana bittasi Qora saroy. Saroy urug'ini qora saroy degan tarmog'idan chiqqan dedi. Yoki masalan Yakka saroy, keyin Toshkentda vodiyga qarab chiqib ketaverish yo'lida O'rta saroy bor. Mana shu hammasi saroy urug'ini qaysidir tarmog'i joylashib qolgan degan fikrlar beradi. ...1924-yildagi aholini ro'yxatga olish materiallarida, olish bo'yicha olingan materiallarda 50 mingga yaqin saroylar qayd etilgan va saroylarning ham o'ziga xos xususiyati shundaki, u saroylar ham boshqa urug'lar bilan aralashganligi shunda yaqqol namoyon bo'lib turadi, chunki ularning urug' tarkibida ham joylashgan joyida ham boshqa urug'lar bilan ilgaridan aralashganligini ko'rishimiz mumkin va bu holatga o'z vaqtida tadqiqotchilar ham e'tibor berib o'tgan. Akademik Karim Shoniyozovning yozishicha, Qipchoq saroylari yirik o'zbek qabilasi hisoblangan saroylarning tarmog'i bo'lib, Qashqadaryoning yuqori va o'rta oqimi hududlarida, Qarshi cho'lida va Zarafshon vodiysida yashaganlar. Umuman bizni chiroqchiliklarda, umuman ko'kdalaliklarning orasida keng tarqalgan bir ibora bor, bu saroylar sonsiz saroy deb degan iborani ishlatamiz. Ya'ni bularning soni bizni o'z urug'iga nisbatan bir nechta ko'p, bir necha barobar ko'p ekanligidan dalolat beradi. Ya'ni shuning uchun bularga bunaqa ibora ishlatiladi. Hattoki mana Nog'oylarda, Boshqirtlarda ham saroy yoki Qirg'izlarda saroy degan urug'lar uchrab qoladi. Yoki turkiy urug'larga nisbatan ko'pligini aytmoqchi bo'lganda sonsiz Qo'ng'irot, sonsiz Nayman degan ibora ishlatiladi. Xuddi shunga o'xshab o'zbeklarda sonsiz saroy degani buning miqdori, salmoqi ularning ancha ko'p bo'lganligidan darak beradi. Bir rivoyat bor, o'sha mahalliy hududda tarqalgan rivoyat. Rivoyatga ko'ra bir hukmdor o'zini ancha-muncha hukmdor qolgan urug'larning xizmatida bo'ladi va kimdir nimadir yomonlagan tufayli saroy urug'ini yomon ko'rib qoladi, saroy urug'ini yigitlarining hammasini qirib tashlaydi. Urug'ni tugatib yuboradi. Keyinchalik bu endi bunday olganda genotsid tarzida bo'lib qolyapti, bitta urug'ni tugatib yuborish. Shuning uchun afsuslanadi, bitta qilgan ishidan afsuslanib, xatosini to'g'irlash uchun o'sha saroy urug'idan qolgan bir yigitga, bitta yigit tirik qolgan yigitga hamma urug'lardan mana shu az, majar, qo'ng'irot, mang'it, qoziyoqli, qulchon, mana shu urug'larning hammasini bir 40 ga yaqin urug'dan bittadan qizni nikohlab beradi. O'sha urug'ini o'zini tiklab olish uchun. Va yillar o'tib hammasidan farzandlar tug'iladi, o'g'illar tug'iladi. Mana shu o'g'illar keyinchalik urug'larni har bir urug'ni tarmog'ini yo'lboshchisi bo'ldi deydi. Otasi bo'lib tarqaldi. Ulardan tarqalgan avlod o'shani davom ettirdi deydi. Faqat bitta narsa bilan davom ettiradi. Misol uchun oldin ona tomonidan ular qo'ng'irot yoki mang'it bo'lgan bo'lsa, otasi saroy bo'lgan bo'lsa, endi bular Qo'ng'irot saroy, Mang'it saroy, Qulchon saroy, Qoziyoqli saroy deb davom ettirdi. Ya'ni qaysi onadan tarqalgan bo'lsa, onasi qaysi urug'dan bo'lgan bo'lsa, o'sha urug' bo'lib keyinchalik davom ettirdi. Ikki urug'ni ham saqlab qoldi. Shuning uchun ham hozirgi kunda saroylarning tarkibida katta kichik urug'lar juda ham ko'p. Yana bir qiziq ma'lumot. Saroylar vodiyda Zahiriddin Muhammad Bobur davrida ham yashagan va uning xizmatida ham bo'lishgan. Boburnomada To'qboy urug'iga mansub Muhammad Andijoniy tilga olinadi. To'qboylar saroylarning bir tarmog'i hisoblanadi. Ko'rinadiki, saroylar tarkibida ko'pgina kichik qabilalar mavjud bo'lgan. Masalan, As saroy, Qipchoq saroy, Qo'ng'irot saroy, Mojor saroy, Nayman saroy, Chim saroy, Oltin tamg'a saroy shular jumlasidandir. Endi saroylarda bir qo'ng'irotlar kabi yoki mang'itlar kabi o'nlab urug'lari borligiga duch kelamiz. Ayniqsa qo'ng'irotlar juda ham ko'p urug'larga, tarmoqlarga bo'lingandik yoki mang'itlar bir 30 ga yaqin tarmoqqa bo'lingandik. Saroylarning 15 ta yirik tarmog'i borligini ko'ramiz. Ular masalan Qipchoq saroy, Minjir saroy, Qirg'iz saroy deb bir nechta nimalarga bo'linib keta boshlaydi. Yoki o'sha aslida qanaqadir alohida bir o'zbek urug'i bo'lgan Qipchoqlarning Qipchoq saroy deb saroylar tarkibiga kirishi yoki
Minjer degan bir alohida ro'yxatlarda alohida turkiy urug' sifatida kelgan urug'ning bugungi kunda o'sha Qashqadaryo saroylarining ichida Minjer saroy deb tilga olinishi yoki Minjer degan qishloqlar borligi, uning aholisi o'zining saroylarining bir bo'limi deb bilishi bu urug'ni juda ham katta bo'lganligini ko'rsatadi. Ya'ni boya aytib o'tganimdek, Qashqadaryo saroylarining umuman O'zbekistondagi saroylarning saroy urug'larining 15 ta yirik tarmog'i borligi, ularning qanjig'ali yoki boya aytganimdek Nayman saroy, Qipchoq saroy degan bo'limlari borligi yoki To'qboy degandek To'qboy saroy deb ham aytiladi. Yana ularning tarmoq urug'larining ichida yana 5 ta yoki 10 ta yoki 15 ta urug'larni, kichik urug'larni, to'plarini ko'ramiz. Shu ularning umumiy miqdorini, ya'ni saroylar bilan bog'liq urug'larning etnonimlarining salmog'ini sanaydigan bo'lsak, ko'lamini ular bir 100 ga yaqinlashadi. Saroylarni mana Qirg'iz saroy degan bir tarmog'i bor. Ular nimada Qashqadaryo viloyatining Qamashi tumanida, Yakkabog' tumanlarida o'zining qishloqlariga ega. Ularga borib, masalan, sizlar qirg'izlar, qirg'izmisizlar deb so'raganda, yo'q, biz O'zbek saroy urug'ining qirg'iz tarmog'imiz dedi. Ya'ni qaysidir bir ajdodlari o'sha qirg'iz aholisi bilan aloqadorligiga ham urg'u berganlarni ko'ramiz. 11 ta urug' saroyni o'zi saroyi bor, saroy deyiladi va saroyni 11 ta dahasi deyiladi. Ya'ni 11 ta daha sifatida mustaqil urug'lar qo'shiladi. Mustaqil urug'lar mana Qo'ng'irot, Mang'it, Nayman bular ularni 11 dahasi bo'lib kiradi. Shuning uchun mana Qulchan saroy deydi, Qoziyog'li saroy deydi. Bular urug'lari ko'p. Hammasi o'zimda olib qaradigan bo'lsa, o'z zonalarda asosiy urug'lar kenegislar, saroylar, chuyitlar va qutchilar yashaydi. Asosiy katta urug'lar hisoblanadi, lekin bu urug'larning tarkibida asosiy yirigi saroy hisoblanadi. Saroy urug'i vakillari bugungi kunda asosan Qashqadaryo vohasida, Shahrisabz va Qarshi vohalarida, Qashqadaryoning yuqori oqimida, Ko'xitang tog' yon bag'irlarida, Yakkabog' va Chiroqchi tumanlarida istiqomat qilishadi. Hattoki Jizzax viloyatida masalan Saroylik degan qishloqlar bor, keyin mana nimada Nayman saroy degan qishloqlar bor Samarqand viloyatida yoki Jom degan bir aholi maskanlari bor, masalan o'sha Zarafshon tog'larining quyi janubi-g'arbiy etagida o'nlab saroy qishloqlariga duch kelamiz. Ayniqsa o'sha Jomda bir 16 tacha qishloqning katta qismini saroy urug'lari vakillari tashkil qiladi. Shuningdek, o'sha Jomga tegib turgan Qashqadaryo viloyatining shimoliy hududlari, ayniqsa Chiroqchi va bugungi Ko'kdala tumanlarida saroylarning bir nechta o'nlab qishloqlariga duch kelamiz. Ayniqsa ularning Ayritom degan qishlog'i mana Ko'kdala tumaniga qarashli Samarqand viloyatiga tegib turadigan qo'shni hududda yirik bir nechta qishloqlarni, mahallalarni o'z ichiga olgan bir saroylar saroy aholisi yashaydigan hudud sifatida bilinadi. Bularga ko'proq Qipchoq saroylar degan deb qarashadi aholi. Endi bizim ham o'sha Ko'kdala tumanida tug'ilib o'sgan bir mutaxassis sifatida saroylar bilan qo'shni yashagan bir aholi vakili sifatida juda ham biz ular bilan aralashib yashab, ularning to'ylariga borib, marakalariga borib, ular bilan do'stlashib, anchagina saroylar haqida bir tushunchaga egamiz. Saroylar o'sha yirik masalan mashhur palvonlar chiqishi, ko'pkarlar o'tkazish, to'ylarni ko'rasiz, o'tkazmasligi kabi yoki chorvaga otgan mehr qo'yishi, chorvachilik ularning turmush tarzida ustuvor bo'lishiga qaraydigan bo'lsak, o'sha qadimgi an'analarni davom ettirib kelayotgan bir o'zbek aholi guruhi sifatida ko'rishimiz mumkin. Endi saroylarning yana bir qismi o'sha Chiroqchi tumanining jomga tegib turadigan hududlarida dedik. Bular hozir mana Umakay degan bir qishloq bor, bilasiz, mana Termizdan to Toshkentgacha keladigan o'zbek magistral yo'lining bir bo'yida joylashgan Umakay ham o'sha saroy urug'ining bir bo'limi hisoblanadi, tarmoq urug'i hisoblanadi yoki ularga yaqin hududda Sho'rquduq degan bir qishloq bor. U yerda ham ko'pchilik aholi saroylar. Yonida Dilla Safarov degan bir jamoa xo'jaligi bo'ladi u yerda ham va unga tutash o'nlab qishloqlarda saroy urug'i vakillari yashaydi. Saroylarning boshqa bir qismi esa Qarshi shahri atrofida saroy, hatto o'sha bir mahallasiga aylanib ketgan joylarda ham saroy degan aholi maskanlariga duch kelamiz. Xulosa o'rnida aytish mumkinki, 92 bovli o'zbek urug'laridan bo'lgan saroylar xalqimizning ajralmas bir qismi sifatida ardoqlidir. Ularning tarixini va etnik xususiyatlarini o'rganish esa elshunos olimlar uchun nihoyatda qiziqarli ma'lumotlarning yuzaga chiqishiga zamin yaratadi.